Nodirlo'li keldi, Nodirlo'li keldi. Nima qilsan dedi. Maymun ko'rgani keldi. Shuncha joydan pul sarflab maymun ko'rgani kelish shartmi dedi. A nima qilishim kerak desam, oynaga qaramabsan dedi. Voy o'lsin. Baribir erkak yaxshi. Kayfiyatlar ko'tarib yubordi-ya. O'zib ketgan. Tizzalarim amaqa chiqib chiqanoqlar hech. Ko'zi katta-katta beti ichiga otdi anaqa. Kulish shart ko'rsatdim hamisha. Sizlarni xizmatingizlarda. Qaytib ketishingiz uni kulik. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz muxlislar, hurmatli muhtarama munis tavarruk onaxonlarimiz, hurmatli opa singillar, hojotalar, hoji onalar, jajju kajonlar, qo'yinchi bugun mana shu muhtasham saroyimizga yig'ilgan barcha aziz mehmonlar hamda bizni televizor ekranlar orqali milliy kanalda tomosha qilayotgan aziz muxlislar, ahli O'zbekiston, kulish shart ko'rsatuvini boshlaymiz. Mana kuzga ham yetib keldik, Xudoga shukr. Odatda kuz nihoyatda pishiqchilik fasli, to'ylar payti. O'zbegimiz shu pishiqchilikka atab to'ylarni, demak, to'g'irlaydi, harakat qilishadi. Hozir san'atkorlarni qo'li-qo'liga tegmayotgan payt. Lekin shunga qaramasdan bugun ko'rsatuvimizga juda ko'plab o'zbek kulgi san'atini astoydil yuqori cho'qqiga olib chiqaman deb mehnat qilib kelayotgan kasbdoshlarimiz yig'ilgan. Xudo xolasa sizlarni zeriktirmaslikka harakat qilamiz. Xizmat qilish bizdan, kulish sizdan. Demak, kulish shart. Biz roza paytda bekor o'tirmaymiz. Shu sanatoriyalarga chaqirishadi, u yoqqa, bu yoqqa boramiz. To'g'ri tushuninglar, u pul uchun emas, yo'q. 10 ming so'm bilet. 10 ming so'm. Endi chato tarafi ular sut ichishar ekan. Echki suti bir stakani 4,5 ming so'm. 2 stakan echki sutiga obit konsert beryapti. Shunaqa narximiz tushib ketdi oxirgi paytda. Peshana endi nima qilasiz endi? Echkini suti foydali, bizni gapdan nima foyda bor, quruq gapdi. Zominga bordik, uzoq o'lgur endi, juda uzoq. 3,5 soat yurib bordik, iltimos qilishdi, konsert qo'yib beringlar. Konsert qo'ydik, haqiqatda zo'r, havoga gap yo'q. O'tga ko'proq o'pka kasallar bor ekan, astmatik deydi o'rchasiga. O'shalar o'sha yerda shifo topar ekan. Lavratchi aytdiki, optaka bugun qoling shu yerda. Qo'rqdik ham orqaga qaytishga yo'l uzoq qoldik o'sha yerda. Ertalab soat 5 da glavrach meni uyg'otdi. Turing, turing, turing. Nima bo'lyapti desam, yuring bu yoqqa dedi. Olib chiqib ko'rsatdi. Shunday qarasam, chollar, kampirlar, xotin-xalaj, erkaklar soat 5 da quyosh chiqmagan toqqa chiqib ketishyapti. Hammasi. Qayoq ketishyapti desam, hozir ko'rasiz dedi. Tog'ni tepasiga chiqishdi. Bir payt hammasi bitta-bitta archani ushlab olishdi. Archani ushlab olib, "Ayta bular narkomanmi, nima qilyapti?" desam, o'sha quyosh chiqayotganda archadan efilin degan modda chiqar ekan. O'sha efilin o'pkaga juda ham foyda ekan. Bir yilda bir marta shular kelib, shu archadan nafas olib ketsa, bir yilga yetar ekan, kelasi yil shu paytgacha. Qoyil qoldim. Kuch quvvatga ertalab turib toqqa chiqqanligiga qishloq ahliga undan ham tan berdim. Sababi o'zi bir 7-8 ta xonadon bor ekan, ular soat 3 da chiqib olar ekan. Nimaga deng? Qozon qo'yib,
tog'ning uchida echki sutini pishirib turishibdi. Shopirib nafas olgandan keyin echki sutini ichish kerak ekan, qaynoq. Haligi 4,5 mingda uryotishibdi stakanni. Men boshqa narsaga tushunmadim. Shu joyini qirib tashlaysizlar, televizorda qo'ysanglar, zominga bormaydigan bo'laman. Yo, o'zi qishloqda 17 ta echki bor ekan. Uni ham 10 tasi taka. 7 ta echki. 1000 kishi echki suti ichyapti. Matematikaga to'g'ri kelyapti-yu. Yo, eng qizig'i hamma shifo topib ketyapti. Kasal odamga haligi ruschasiga samobunushenie deydi, shu foyda sizga. Shu sog'lig'ingizga zo'r bo'ladi deb ichirsiz, ichsa tuzalib ketaverar ekan. Shuni ko'zim bilan ko'rdim men o'sha shaharda, zominda. Endi ilohim hech kim kasal bo'lmasin. Men hammangizga sog'lik salomatlik tilayman. Zamon o'zgardi. Ilgariga davr bilan hozirgi davrni sira taqqoslab bo'lmaydi. Hayotimizda ekstra stresslar ko'payib ketdi. Tabiblar ko'payib ketdi. Doktor ko'p hozir. Darov reklama qilib boradi, odamlar boradi shuni qidirib. Haligi bir tabib chiqibdi yangi yo'l tarafda insonni tomirini ushlab kasallik berar ekan. Isboti uchun parda tushirib qo'yar ekan. Shu pardadan kasallik aptini ham ko'rmaydi, faqat tomirni ushlaydi. Shu tomirni ushlab qo'lingizni shuni atqasiz, $30 pul berar ekansiz, shunday tomiringizni ushlab turib qanday kasallik berar ekan. Bir odam shu qo'lini kirgizibdi o'sha yoqqa, parda turibdi, yuzi ko'rinmaydi, haligi tabib ushlab turib, ahvol chato, ahvol chato. Tomirlar torayib ketibdi-yu. Tomirlar tamom bo'lgan. Qon yaxshi aylanmayapti. Shuni hisobiga davleniya ko'tarilyapti. Reumatizm ham kidikib turibdi-a. Chap oyog'ingiz og'riydi. Jigarda tosh bor, o'pkada ham bir narsalar ko'rinyapti. 3-4 ta dog'larni ko'rdim. Miyada qon yaxshi aylanmayapti. Ko'zingiz yaxshi ko'rmaydi, nafas chiqadi. Xo'sh, pochkalarda tosh, g'ish, shag'al hamma narsadan bor. Ularni tushirish kerak. Oshqozonda taxminan 17 ta yozvani ko'ryapman. Lekin hammasini tuzatsa bo'ladi. Hozir yozib beraman dorini. Desa haligi kasal, rahmat doktor. Endi o'ng qo'limni ham bir ko'rib qo'ying. Yo'q, biz bitta qo'lni ko'ramiz. Qo'ldan qo'lni farqi yo'q. To'g'ri-yu, hozir ko'rganingiz protez qo'l edi, doktor. O'shaning uchun sog' qo'l bilan protez qo'lni farqiga bormaydigan odam ham tabib bo'lib ketyapti, ularga ham Xudo insof bersin. Salomat bo'linglar, umringlar uzoq bo'lsin, tanajoningizlar sog' bo'lsin. Ha, ozgina bo'lsa ham kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak xursandmiz. Salomat bo'linglar. Endi o'zbekchilikda bilasizlar bir urf-odat bor, bir irim bor, urf-odat emas, irim bor. Odamga sal kinna kirib qolsa yo salgina suqlanib qolsa nima qiladi? Ayollarimiz yaxshi bilsa bir-biridan nonni olib, hamma yog'iga surib, itkami, mushukkami bersa dardini oladi degan gap bor, to'g'rimi? Endi biz ham san'atkormiz, ko'zga yaqin odammiz, har xil joyga boramiz, har xil nazar bo'ladi, to'ylarga boramiz, borsak bittasi aka, bitta rasmga chiq, deb shunda quchoqlab bitta rasmga chiq, o'sha paytda uni yuki bizga o'tadi. Yoki alkashda kel, nodir lo'liga bitopaylik. Bitopaylik shu aroqni hid bilan qabul qilib olamiz, yukini. 70 kilo bo'lib borsak, 1 tonna bo'lib qaytib kelamiz. Bir kun to'ydan keldim, shunaqangi og'irman, g'alati bo'lib ketyapman. To'xtashi irim bir sirimi bor. Urf-odat bo'yicha irim sirimini qilay dedim-da, bir-birdan nonni olib qorinlarimga silab, itga beraman dedim. Itga shunday bersam, it shunday qaradi menga. Yemayman dedi. Dolishimmi misallaga dedi. Toza jonimga tegib ketdilaringni, o'g'lingni tishi orasin, qizingni ko'zga go'mchasin, xotiningni toza jonga cherezdan boshiga non silab beradi. Xotiningga cherep noy davlanasi bor, doktorga borsin dedi. Sallani dardingni olaverib, olaverib o'zim nimasam bo'lmay qolyapti men dedi. Ana 10 kun, 15 kun yo'q bo'lib ketaman-ku dedi. Hamsa ana shunda men sanatoriyaga borib lichini olib kelaman dedi. Itramon degan dorini ichyapman. Itramax degan dorini ichyapman. Sallani dastingdan mashinalarning orqasidan quvlaydigan odat chiqardim men dedi.
Qaysi ahmoq mashinani orqasidan quvlaydi? Ana qo'shni aytib bordi-ku, mashina bosib ketib o'ldi. Ha desam, uni mashina bosib ketmadi, o'zini o'zi tashadi mashinani tagiga. Egasidan qutulishni bora-bora ish qilib, men ham shuni qilgan ishni qilmasam bo'ldi ish qilib dedi. Qorningga silab non berasan? Erkak bo'lsang, go'sh bersilar bir ko'ray dedi. Rostan kenayi keyingi paytlarda hayvonlar bilan gaplashadigan odat chiqardim. Hayvonlar bilan gaplashyapman. Ana kuni qishki kuni bolalarim olib zooparkka bordim hayvonot bog'iga. Endi hayvonot bog'iga borsangiz bor, xursand hayvonni o'zi yo'q. Hamma hayvon hayotdan zerikkan, yana ustidan kulganday biz ularni tomosha qilgani boramiz. Shunda borsam bir joyda fil yotibdi. Shunda filga qarandi, "Ha, fil" dedi. Trevorning nani? Shuncha joydan ko'rgani kelsa, yotishingni qaraysan, fil shunday qaradi menga. Kimsan sen menga ish buyuryapsan dedi. 70 kilo chiqasanmi yo'qmi 5 tonnalik hayvonni bezovta qilyapsanmi san dedi. Mani ko'rgan kelayotgan bo'lsa erkak bo'lsang Afrikaga bor dedi. Hindistonga bor dedi. Men ham bekor yurganim yo'q dedi. Mani ham uyimdagilar ishlagani ketganda yurdi dedi. Pasportimni olib qo'yib qaytarib bermadinglar dedi. Maratlar dedi. Ana o'kuni pasolstvo elchixonadan bir 4 ta odam keldi, xursand bo'lib ketdi. Men ham erkinlikka chiqamanmi deb xursand bo'lib ketdim. Shuna kelsam u ham bolalari bilan kelgan ekan bitta-bitta rasmga tushib ketdi deb yig'layapti fil. Men aytdim filjon yig'laman tanishlarimni xudo xolasa erkinlikka chiqasan dedimda uni oldidan chiqib shuna o'tib ketyapsam o'rtada hayvonot bog'ida bilasizlar panjaralar bilan o'rab qo'yilgan ichkarida tog'i toshlari, tog' echkilari ichkarida, tashqarida shaharlik echkilar tog' echkisidan selfi qiyotibdi. Shuna o'tib ketyapsam bir echki, "He lo'li" dedi. Tushunmadim, "Menga aytyapsan? Boshqa lo'li yo'q-ku bu yerda" dedi. Nima deysan, sandan bir narsani so'rasam maylimi? So'rasam, bir paytlar dedi, zomin tog'lari bo'lardi, shular hali ham bormi dedi. Aytdim, "O, zomin tog'lari, ekologiya, archalar, gullar, giyohlar, ob-havo dahshat" desam, "Bilaman qanaqa bo'lishini. O'rgatma menga. Shunchaki bormi yo'qmi deb so'rayapman sandan" dedi. "A, bo'ldi, nimamcha asabiylashyapsan? Sen ham qafasingda işte, to'rkin tur, keyin ko'raman ahvoling" dedi. "Sigareting bormi?" dedi. Shunda sigaretni bersam, tuyog'ini orasiga qo'yib olib, ichki chakayapti. Bir manga qaraydi, bir sigaretga qaraydi, bir sigaretga bir manga, bir sigaretga bir manga. "Konsert qo'yib ham ishing yurishmayapti-a?" dedi. "Nimaga unaqa deyapsan?" desam, "Hali ham palman chakayapsan-ku" deydi. Qarasam boshqa narsalar ham ochilib ketadigan. Sekin ketdimda borsam bir joyda ayiq ham yotibdi. Ayiq bu yoqda yotibdi, odamlar ayiqqa qarab qiliq qilyapti. "Hoppa! Hoppa! Ha! Xuddi ayiq odamlarni tomosha qilgani kelgan. Shuni ayiqni oldiga borib, "Ayiq nima bu mudrayib yotish? Yotishingni qara" dedim. "Shuncha joydan shuncha pulga" dedim. "Bilet olib kelsak, yotishingni qarasam birinchidan" dedi, "bergan pulingni minnat qilma" dedi. "Ikkinchidan hozir qaysi fasl" dedi. "Qish" desam, "Qishda biz 3 oy uxlashimiz kerak, bilasanmi" dedi. "Sanlan dasingni umuman uyqu yo'q, ertalab 6dan podyom, tur, ha, odam keldi. Tur, ha, odam keldi. 3 oydan beri usilingni umuman uxlamayapsiz" dedi. "Nima ko'zlaring qizarib ketgan" desam, "Sanga ham kechqurunni bilan" dedi, "haligi uxlamasin Red Bull Flash kofe beraversa, keyin ko'raman ahvoling" dedi. Qarasam janjal bo'ladigan. Keyin yoniga o'tsam, bo'ri siqilgan bu ham 2 metr bu yoqqa. "Bu yoqdan bu yoqqa borki, ham bo'rijon tinchliging nima uchun siqilyapsan?" "Ey, yolg'izlik jonga tegdi" dedi. "Ya, a xotining qani" desam, "Xotindan ayrilib qoldim" dedi. "Nima bo'ldi xotiningga?" desam, "Ya'ni zooparkni xo'jayin" dedi, "ozgina ish yurishmagan ekan" dedi. "Boshqa zooparkka sotib yubor" dedi. To'xtaylar payt kelsadan so'raydi, "Biz ham tishlarimizni nima qilasizlar sizlar" dedi. "Sanlarni dastingdan tish umuman qolmadi-ku, shunda olyapti tishi protez bo'rini. Qo'ylarni ovlagani boramiz, tishi yo'qligidan yalab yalab qaytib kelamiz" dedi. "Ehtiyot bo'llaring, sanlarni oralangda bizda odam bor" deydi. "Kim" desam, "Adham Soliyev" deydi. "Adham Soliyev ularni odami ekan u. Bekorga aytmagan ekan-da bo'ri edim bo'ri" deb. Keyin ilonlarni xonasiga kirdik. "Voy, kirsak, mana madaniyat, mana etika, estetika gaplashish madaniyati. Bir katta sariq piton ilon shunday dumini ko'ksiga qo'ydi-da. Assalomu alaykum, kuyov, xush kelibsiz" deydi. Tushunmadim, "Man sizlar qanaqasiga kuyov bo'laman? A, xotining bizni jiyan bo'ladi-ku" deydi. Mana aytdim, "Xotin har 10 kun 15 kunda yuring hayvonot bog'iga, bu konsultatsiya olib kelarkanda bor bu." Keyin maymunlarni xonasiga kirdik. Maymunlarni xonasiga kirsak, maymunlar qarsak chalib kutib olish. Shunday kiruvdik. Maymunlar
Nodir lo'li keldi, Nodir lo'li keldi. Nima qilyapsan dedi. Maymun ko'rgani keldi. Shuncha joydan pul sarflab maymun ko'rgani keldi shartmi dedi. A nima qilishim kerak desam, oynaga qaramabsan dedi. Bitta zo'rini ayt, mazza qilay, to'sa zerib ketdi. Yo, uzr kechirasizlar, bu yer zo'rni aytadigan joy emas desam, nosqima qistiramiz dedi. Ho, sen nima o'ylik olasan desam, ha, tekin ishlaydigan zamonlar o'tib ketdi dedi. Tushunmadim, o'ylik kel, naqdni plastikmisa ikkalasi emas dedi. Nima olasan o'ylik kelsam, banan olamiz dedi. Ha, shuni hammasini yeysizlarmi desam, ya yeganimizcha yeymiz, qolganini olib bozorga topshiramiz, sizlar yeysizlar deydi. Maymundan qolganini yurgan ekanmiz biz. Ki o'rtog'imga telefon qildim, jo'ra dedim, shunaqa shunaqa vaziyat, hayvonlar bilan gaplashyapman keyingi paytlar. Ishim ham yurishmayapti desam, jo'ra dedi, bitta qon chiqarib yubor dedi, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana buni aytganini qilib uyga kelib, bitta qo'ydi oyoq-qo'lini bog'lab bo'ziga, shunday pichoqda boradim, qo'y shunday qaradi menga. Nima qilyapsan dedi. Suyyapsan, nimaga suyyapsan dedi. İşim yürüşmeyapti. İşin yürüşmasa meni suyasan mı dedi. İşin yürüşmasa sen özingni suy dedi. Shuncha kredit, shuncha imkoniyat biznes qilish uchun dedi, o'zingga ish yo'qmaydi, alamingni qo'ydan yo'q, xorozdan olasanlar dedi. Xorozdan nimaga shunaqa ekan? Sal ishimiz yurishmasa alamizni xorozdan yoki qo'ydan olamiz. Keyin qo'y bilan ancha gaplashib qoldik. Biroz soatlar gaplashib o'tirdik, keyin savol berdim. Aytdim, mabodo dunyo charxpalagi teskari aylanib, dunyoga hukmronlik qilish hayvonlarni qo'liga o'tib qolsa, nima qilarlaring desam, qo'y shunday aytdiki, menga man dedi, birinchi odamlardan tandir qilib butun dunyoga eksport qilardim dedi. Birinchi dedi, Qashqadaryoliklardan boshlardim dedi. Nimaga desam, ular shirin bo'ladi, chunki bizni yurtdi ular dedi. Keyin bo'riga telefon, bo'ri shunaqa shunaqa vaziyatsan, nima qilar desam, men dedi, odamlarni tishlarini, tirnoqlarini sotib dedi, biznes qilardim dedi. Keyin bitta buaq vatini dedi, uyni to'riga olib kelib, mashaqlardan qotirib qo'yardim dedi. Kelgan mehmonlarga o'zim ovlaganman deb maqtanib yurardim dedi. Hayvonlar bilan gaplashib turib, hayvonlar insoniyat yuziga shundoqqina ko'zgi tutganday bo'ldi. Kerak bo'lsa hayvonlardan ham o'rganadigan xislatlarimiz bor ekan. Ba'zi bir insonlar shu hayvon qiladigan ishni ham qilmas ekan. Keyin o'ylab qoldimda bir she'r esimga tushib ketdi. Bo'ridan qo'rqma bolam, bo'ri ham bolam deydi. Sen odamdan qo'rq bolam, odamni odam yeydi. Salomat bo'linglar. Tabiatda asraylik, sog' bo'linglar. Rahmat e'tiboringiz uchun. Bir 30 ta ayol tursa, ayollar eng kattasi boshlab qopdi-yu. Dugonalar debdi. Biz aslida noto'g'ri yo'ldan ketayotgan ekanmiz. Biz to'yga borsak, bozorga borsak, ko'chaga chiqsak, o'zimizga shunaqangi chiroyli aro berar ekanmiz-u, erimizning ishdan kelishini bayram qilib kutib olmas ekanmiz debdi. Aslida biz erimizning ishdan kelishini bayram qilib kutib olishimiz kerak ekan. Desa bir opam o'ylab qopdi. 30 yildan beri birga yashayman. Biror marta erimni ishdan kelishini bir bayram qilib kutib olmabman-a? Deb o'ylabdi, qarang, erimni ishdan kelishini. Qo'y yog'ida oshlarni qilib, dasturxonlarni tuzab, atrupalarni qilib, o'ylab erimni qanaqa hayratlantirib qolsam ekan. Bir umr esida qolib ketsin debdi. Erim ishdan kelishi bilan balon poshnalarda mashinada qilib yurib borsam ekan. Yo'q, yana poshnam yirtilib ketdi. Sharmanda bo'lsam chiqilib tushib. Ayoq, mana buni qilaman. Mana buni qil. Pardani orqasiga o'tib olaman deb erim kelishi bilan va deb qo'rqitib yuboraman. Yo, u ham bo'lmaydi, yana yuragi yonib o'lib qolsa-chi. O'sha payti eshik jiringlab qopdi-da. Eshikni nima qilishini bilmasdan opam eshikni ochib eriga qarab, "Yosh kelinchaklardek, assalomu alaykum dadajonisi." Desa eri tanimabdi-yu. Xotiniga qarab, "Kechirasiz singlim. Bu 28-chi dom 2-chi podest 16-chi xonadonmi?" "Ha, ha, ha, shu, shu, shu." "Siri, tinchlikmi? Uyda kim bor?" "Voy, dadasi sizni ishdan kelishingizni bayram qilib kutib olmoqchi edim. Shunga shunaqa tayyorgarlik ko'ruvdim." Desa eri to'ppa-to'g'ri spalniga kirib ketdi. Spalniyada hech kim yo'q. Pardani orqasiga qarasa hech kim yo'q. Balkonga qarasa hech kim yo'q. Xotiniga qarab aytibdi, "30 yildan beri bayram qilib kutib olmagan. Endi bayram qilgin kelib qoldimi, a? Qochirib yuborib kim na debsan?"
deb opamizni rasa do'pposlabdi-da. Ey, bir haftadan keyin gapga boribdi. Bitta ko'z ko'rmaydi. Ochilmayapti, в общем. Bir oyoq ishlamayapti. Taslim bo'lish yo'q. Gapga ketyapti. Mashina qilib. Yo'lda, qanday yo'lda ketyapti rastada. Duganalariga qarab, duganalar biz aslida to'g'ri yo'lda ketayotgan ekanmiz. Shuning uchun marhaba Karim aytadiki, sukini jaranglatdi erim o'z xonasini. Hay, ruchkamni kim oldi? E o'sha dedim. Essizgina yoshlikda qanday yigit edingiz? Bitta tabassumimga jonim fido derdingiz. Dedi. Hay, yigitchilikda aytgandirman, aytganda. E o'sha gap turarkanmi? Yosh 50 ga yetganda. 50imda sevgi deb boshim qotirma meni. Topib ber 50 so'mga olgan ko'kruchkam qani. Ey, kabinetim, yo'lagim, izim, soyam vujudim. Qo'lingni tekkizmagin, bari mening hududim. Voy, opajon, alam qildi juda ham narsasini olganim. 50 so'mcha qadri yo'q ayol bo'lib qolganim. Ey, ayolga shirin so'zni eri aytib turmasa, katta xolasi kelib aytadimi bo'lmasa? Bizning hududlarga ham qo'l uzatib qolarsa. Ikki kishilik yotoq to'shagimga o'rtiga atirguldan ip tortib bo'lib olaman jo'rtaga. Erim, "Hey, hey, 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 hey. Ha bu nima?" desa, biroz xirpayib sochlari. Aytaman, "Bu tamojni, chegara nazorati." Ehtiyot bo'lib yoting, tikani bor bilasiz. Ha, bizda ishingiz bo'lsa, viza bilan kirasiz. Astagfirullah, astagfirullah dedi. Erkeklar yo'q bo'guncha dedi. Sen yo'q bo'lib ketay dedi. Ayollar qiziquvchanda, to'g'rimi? Yana bir opamiz turdi-da, singlim aytdi, "Yo'q bo'lishga-ku, mayli" dedi. "Lekin" dedi, "erkeklar yo'q bo'lsa" dedi, "pulni qayda olamiz" dedi. Ey, men ham bopladim. "Opa" dedim, "xavotir olmang" dedim. İlonlar bor joyda boylik bo'ladi dedim. Maza qilamiz-da, ha? Uradigan odam yo'q. So'kadigan odam yo'q. Nimaga unga kulib qarayman deydigan odam yo'q. To'rtta to'rtta bo'lib yuraveramiz.
Qaza qilamizda? Ey, hamma erkaklar qizil kitobga kiritilgan. Bir dona erkak qolgan, u ham urug'likka. Butun O'zbekistonni ayollar qidirib yurdi. Ertalab quyosh chiqmasdan duoga qo'l ochyapti. Ey Xudo. Bugun bitta ko'raylik. Uzoqdan soyasini bo'lsa bitta ko'raylik. Kech bo'lyapti, erkak yo'q. Ayollar fonarlar bilan qidirib yurdi. Mashinada qilib yurdi. Hoppa deringa lanat. Qaytdi qop ketdi ekan-a? Toshboshdagi tiqilib qoldimi ekan-a? Ko'rmadinglarmi? Bizi tog'ning nar yog'idagi ayollar yo'q, yo'q, yo'q deyotganmishda. Hamma qidiravergandan keyin Namanganni ayollar charchab qopti. Namanganni ayollari Anjanni ayollarga telefon qilayotganmishda. Aba! Aba! Ertadan beri qidiribdimiz-a? Ko'rmadinglarmi erkakni? Desa Anjanni ayollarining jahli chiqib ketibdi-yu. Biz aşağıda deb maşağıda oturibmiz. Omalikim ishlasam, innasini Uchqo'rg'ondan ko'rsataman iflosini. Desa Xorazmning ayollari Anjanni ayollarga telefon qilayotganimizda. Alo. Assalomakim. Ha, biz yana qarab ko'yaring shu erkakni. Kutaverib ko'zlarimiz dor to'ldi. Desa o'rtada Samarqand bilan Buxoroning ayollari-yu, ha? Ular ibi, ibi. Nima qilibdi bular? Biz o'rtada ana unday qilib qop ketaveramizmi? Xorazmning ayollariga qarab, "Menga qarang, apa. Erkak cheriz biz orqali sizlarga o'tadi. Haymi?" Bizdan qosa ko'rasizlar, tamom debdi. Desa Surxondaryo bilan Qashqadaryoni ayollarining kayfiyati nolimishda. Ona kitobni perevalda o'tirganmish. Asfaltda mashinada o'tirganmishdi. Shu. Mash tog'lar xalaqit qilyapti-da. Shu erkakni ko'rmay o'tib ketamiz-ov. Desa Qoraqalpoq ayollari aytayotganmish. Iltimos, kserokopiyasini bo'lsa ham jo'natinglar. Hamma vohmada Toshkentning ayollari pinagini buzmasmishda. Bir qator bo'lib turib olgan. Qizlar, qizlar, kayfiyat tushirmanglar, kayfiyat tushirmanglar. Erkak aylanib, aylanib bizaga keladi. Poytaxt bo't, markaz dermish. Ey birinchi gul. Ya qoyli. Rahmat. Menga qarang ukam. Qo'lingiz yengilmi? Qo'lingiz yengilmi? Ha. Poching qiling, poching, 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 poching. Birinchi gulda. Bilasizmi buni men nima qilaman? Men san'atkorlarga o'xshamay shunday tashib ketmayman. Uyga olib borib bir litrlik bankiga suv qo'yib, shunda qo'yib qo'yaman suv ichiga. Bir oy turadimi? Ikki oy turadimi? So'liguncha qarayman. Qurib qolgandan keyin kitobni oralariga qo'yib, ko'ryapsizmi qanaqa yozlayapman? Asrab qo'yaman buni. Rahmat lekin. To'g'rimi opalar? Ushlayapti. Ushlayap haligi erkakni har payshanba televizordan chiqarayotganmishlar. Ayollar televizorga mashina turibdi-da. Ana-ana chiqdi, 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 chiqdi. Voy, o'lsin. Ozib ketdi-ku. Shu anj
janna ayollar yomon qo'rqitdi-da buni. Sahrni bo'lib qolgan bu. Deb haligi erkakni shishani ichida muzeyda saqlayotganimish. Erkak shishani ichida turibdi muzeyda. Mashna qil. Tagiga yozilgan. Bu erkak zotining so'nggi nusxasi. Bu Samarqandning Omon Qo'ton g'oridan topilgan deb. Erkakni ko'rgan boramiz opalar. O'chir katta. Buxoroning ayollar yana jarjan qo'yotganimizda. Ebi, shuncha pul sarflab kelib bitta ko'rmay ketaveramizmi? Bitta ko'raylik. Deb kirib, shishaning ichidagi erkakni ko'rib, qaytib chiqqanaki kayfiyat boshim boshqacha-yu. Voy o'lsin. Baribir erkak yaxshi. Kayfiyatlar ko'tarib yubordi-ya. Shuning uchun biz ayollar erkaklarni avaylab, asrab 9 mart kuni sen aziz va muqaddassan muqaddas erkak deb bayram qilib berishimiz kerak. Mana endi opalar sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Nimaga endi 9 mart deb, ha? 8 martdan qolgan qutgan ovqatni dasturxonga qo'yib yuboramiz. Xursand bo'ladi-da? Mana ayol xonandalarimiz sen baribir muqaddassan muqaddas ayol deb qo'shiq aytyapti-yu. Biz ayol san'atkorlar muqaddassan muqaddas erkak deb qo'shiq aytishimiz kerak. Xursand bo'ladi. Ayol xonandalarimiz gul ko'tarib chiqadi. Biz ayollar endi erkak xonandalarimiz gul ko'tarib chiqardi. Biz ayollar unaqa qilmaymiz. Erkaklarni sen baribir muqaddassan muqaddas erkak deb tabriklaganligimiz uchun bir qo'limizda aroq, bir qo'limizda zakuska bilan chiqib kelamiz. Hoz mikrofonni shunday qilgan paytim erkak deb yuborasizlar, xo'pmi? Aytamizmi? Aytmagan? O'sha. Birinchi Dildora niyozi chiqib kelsin. Dildora opam birinchi bo'lib chiqib keldilar-u. Aroq ko'rsang, qimtinasan, ko'tarasan bosh. Ulfat kelib sherik bo'lsa, chimirasan qosh. İçib yürgen mingü bitta, sen getiger taş. Sen barbır mukaddassan, mukaddas. Erkek! Zor çıktı. Yani Mağolda Salgıcı'yı çıkıp gitsin, ha? Ha? Mağolda pım. Keç gelsen, uhlau bilen kütüb ham boldu. Cho'ntakdagi pulingni shilib ham bo'ldi va bu haqda qaynonanga sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Voy! Hammasi zo'r ketyapti, erkaklar quvonch ko'z yoshlari chiqish kerak. Bular kim deb yig'lab yuborishi kerak mana shu paytda. Ey, finalida Zulayho Boyxonova chiqib kelsin. Oxirida. Dolana axtarıp çıkan paytaqa tüşsen ham hatınlar koygan tuzaqa okşasen ham ammam bakan buzaqa sen bari bir mukaddassan mukaddas erkak yonimizda doimo tog' bo'lsin erkak. Rahmat, sog' bo'linglar. Ko'rishganimizdan xursandman. Gulimni olib ketaman. O'sha gap. Ustoz rahmat. Birinchi bor gul oldim. Rahmat. Men tushunmadim hozir. Yalib geldi, opta kecan nima gapirishim ham bilmayman. 7 minutcha gapirsam tirik. Qolganiga nima qilaman aytib cho'chimay, bir narsa gapiring. Hamma ayollarni yig'ib olib,
erkaklar hay demaysizlarmi? Yo'q, bularga yo'l bersangiz mashu. Endi ikkitasi chiqdi hozir. Ayollarga men duo qilardim. Ey Xudo, ashulachilar ko'payib ketdi ayollardan. Erkak qolmadi, qiziqchilarga tegmagin, ey Xudo. Eshitmadi men. Bir balo keldi uje. Hozir uyalgani bu. 45 minut gapirdi. Yana sizlar hammanglar ayollar brigada bo'lib patterishga qo'yasizlar. Urrey! Bizani kim bu? U 8-tagina erkak o'tiribdi. Besh yil nima qildi? Yana turtmasdan eringlar kuling, kuling, toy, kuling. Erkaklar chiqqanda bizni kulmamizmi? Kuling! Qaytib ketishingiz uni kuling. Qanga, Xudo. Aytaman-u, sizlar yomon ayollar. Man hozir lol bo'lib qoldim. Tugatamiz konsert bo'ldi. 8-8 ta artist yo'pti, aka bizga uzr ketdik deb ketvorish. Qarang, sizlarga azgina bo'sh qo'yib bersak, darrov boshlanadi shunaqa. Mayli, sog' bo'lsin. Yana bitta chiroyli qarsa chalib qo'yinglar, Mahfuzaxon Sherboyeva. Umrlar uzoq bo'lsin. Mayli. Yo, yana bu zalga gul olib kirtirib men chiqqanimda berasiz deb gaplashib qo'ygan. Obid Asomga chaqirtirgan ekan yo'q. Erkaklar bir teng. Ayollar yomon qadringlarga yetasizlar. Hozir men ashula aytinglar desam, yo'q hali deysizlar. Baravar erkak aytib. Onaxon siz ham baqirdingiz, men qarab turdim. Baqirdingiz. Otam bormilar? Borlarmi? Umrlar uzoq bo'lsin. Ha, erkak ham qo'shilib qo'yavering endi. Ya sağ olsun. Aynen vaktide sanatoriye gelip barıp duruş gerekiyor. Adam özünü bir profilaktik yapıp duruş gerekiyor. Ben de Surhan Darıyı'da Omanhan'a diken sanatoriye bırakken bağırdım o şetke. Dahşat sanatoriye gel. Sır! Liçene piçene yok. Bargen misin şaka bargenle bağ mı? Umuman liçene yıkmasa gel. Şu muzlagan suni içip qor tayakir yotur ekan. Muzsizday suv chiqar ekan, shu shipobaq suv ekan. Doktor aytayapti, ichyapsizmi dedi, ichyapman dedim. Qancha ichyapsiz? Kechgacha 1-3 litr ichyapman doktor. Sam yo, kam 9 litr iching dedi. Aytdim, molmanmi sizga 9 litr suv ichib? Bu molam bir paqir suv ichadi 9 litr. Sam ichuvning foydasi bor dedi. Suvni ichaverar ekansiz, mazza qilib yurar ekansiz. Omoxona suvni ham sotadi aptekada ko'rgansizlar. Doğru mu? Peki bitti liseyliyesi barak ya. Dahşat. O şey tuğdu, vardı içinden çıkıyorken muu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 
chiqadigan. U suv bor-ku, mana hozir sizlarga tushuntirib beraman. Tasavvur qilyapsizlarmi? Men sal iltiroq aytayapman sizdan shamollab qolmasin deb. U o'zi suvni katta vannaga to'ldirib, o'shanga yotasan dedi hamshira. Haligi suvga barmog'imni tiqdim, sochim tika bo'lib ketdi. Mana aytdim, sal isitib beringlar bola dedim. Sen hamshira ham isitmaydi, hamma shuni yotasiz, ham shuni yotasiz. Yoting. Sekin tog'ranchiga tushdim. Suvdan olib badanimni moslashtiryapman. Odamni o'zi sovqotadigan joylari bor. O'sha yerlarga suv uryapman olib. Yomon sovqotada. Quyosh ko'rmaganda. Tursam hamshira nima qilyapsiz deydi. Men aytdim suvga moslashyapman. Sen vaqt bormi 50 ta odam qarab turdi. Yoting birdan yoting. Men aytdim bunga birdan yotib bo'lmaydi dedim. Desam o'g'il bolamiz birdan yotib oling bilmaydi. Birdan yotib oling. U hamshiraning gapiga kirib shalap etib yotib oldim vannaga. Vannaga kirgandan tilim orqaga ketib qoldik. Mana shu yerga suv aytdik. Ajak tik tik.
Bak bak bak. Gel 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 bak. Sen hamşire kaltıramayın bulmasa faydası bulmayın. Ay tu kanak kaltıramayın mı bu? Soğuk akan ki bu. Bu oldu mu turarıyım mı turarıyım mı? Sen cimiyatın kırmızı yatağı sazma işte. Hazı kızdıradı, hazı kızdıradı. 40 minüt yatar eken sarayım. Yanımda bir 80'den aşkın Atakan şu yaptı benneke. Her bitti nümede iki tane benne bırakın da. O Atakan da benneke şükürtte kini o da. Bu ayağını hep kurtarmasa özü kurtarılmaz. Kanya yapma Atakan. Yapma ya. Yapma yap. Otağın yaş katta birden yatıp alamaydı. Mühendanın ikide kırgağını şovanı otağın. Sekiğin suyu çekip gidiyor. Ha ha. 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 Aya aya aya. Ha. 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 Evet, ayağı tayıp gitti. Şalap et. Mescid geçesi var. Estağfurullah, estağfurullah. Bani aşpa, bani aşpa, bani aşpa. Bani aşpa, bani aşpa, bani aşpa. Orası da mabada gel. La ilahe illallah. Mabada suda ketip kazandı yaptı. Otağım, ben de yatıp da sakalın suyun tepesine süzürttüm aşağısını. Sakalım için bir çekip çökmese gene. Bizden ki üüüp sekin çok tokal. Vandadan turgen izler ki artın mı gereken, şu ne ketin gereken. Ha, öl beden ki kim mi kiyip gül beden bu getirir herkes. Bayit otahan şu ne vandadan turgu yarım saat su aktırdı sakalıdan. Taşkarıge çıksam sakalın yuvayı bakan yuva çıkıp kuyak ya. Karın aman hani su bana attık edeyim bak. Hakikaten şifa bakışa geldi. Ve özüm gördüm. Çakalaklarını tıkı yaptı buz devanına gel. Kişkine kişkine çakalaklarını. Hemşire kulağına bir şey bak. Hele hele hele. Hele hele hele. Hele. Şamalliydi apaydı. Sen şamallemeydin. Şifa bakışı. Hele hele hele. Hele. Ayak bayağına bir şeydi. Sen bir kolum sakat yaptı. Erleş onu hemen artık. Yine bitti sanatörü yana açtı. Vardım, yakışıyam pul tolap koymam ben Kudan'ı mihriballeki. Tohta dedim, bitti şaraitini göreyi dedim. Uş başka sanatörü ya, bunu az bilivalesi de kattı aleykine. Sanatörü yanımda havlusu geçtim. Daraktaki de bir skelet oturuptu. Ben ettim, doktorla kurtkanı koyuyam bize gereği. Dedim, bunda itibar verip karasam, bayağı ki skelet trik odam eken. Telefonda gelmiş yaptı bu robla. Ozup gitken. Tızlarım Amerika çıkıp çıkan ağlarım yine çıkıp. Kuzu katta katta beti çıkı attı öyle kaldı. Şu suyayı bilen teri kanka hala öyle kaldı. Sekin yanına vardım ben. Selamun aleyküm hake. Sen o aleyküm selam. Üzülüm ben turamıyım ben başım öyle hareket yaptım. Ya hake benimle oturun. Ben şu tane turu yapsın hake. Sen ha şötte yatıp biz. Şötte yatıp biz bana. Neç gün oldu ki genzge? Sen 9 gün oldu. Yerdeki keteme huda kalırsa. 16 saat kaldı böyle. Mette bitti şeraitleri yakışık ama ki. Hem şerait zor. Hem yok şerait. Mezze. Bitti bitti o kadar ya mı yakışık ya mı? Sen bitti nam bir şey ayı da ben dedi. Kegim bilsem açılıyı bilen davalı yedigen sanatoriye kalmıyor. İştiken misal şuna kalsana.
Bu bakın açlı bilen davala buradı mı? Ha, üç gün aç kalken adam özü kilit de doktor da aldı ki. Doktor ben yakışık olup gittim. Pasportum bir ses ekin kaytamam ben. Ha doktor teşhireyle gidiyse ya teşhire şartlamaz. Zor mu ben? Allah'ın şunca nazı nimetine naşkırlık yürgen eken biz. Bizden baktı adam yok eken bu dünyada. Ha 10 günge töle geldim, 3 gün yattım, 7 günü geri ağzıma pasportum bir ses bu. Pasportala çayhaneye telefon kılar, 8 kilo aç demlep duruyorlar. Niye çıkışı? Bir özüm mü artışı adam gereği ben? Mesela de, şu an şu, ne dedi? Adam avukat bulan trik, avukat küçük buladı, kan buladı, madar buladı insanı, doğru mu? İlahim, hakikatte şükür kılışımız gerek. Adam kaçan şükür kıladı, öşen insanı yokatken de şükür kıladı. Biz ise yokatmasından aldın şükür kılışını örgeneylik. Her insanı yokatmasından kadrege yetişini. Örgeneylik. Şu katarı da sağlığımız niyem? Sağ faytımızda kadrige yeteyli. Ben yalnız kemegen ben, şagirdim hem apkegen ben. Ben özüm şeriatlı muhlisim ben. Edebiyatını, şeriatını yakışık görüyorum ben. Şeriat muhlislerde bulsa gerek küçüklerde. Ha? Var mı? Büyük şairimiz Ali İrkin Vahidov'nı bir satırları var, itibar verip dursayız, şu şiir cüde yok adı menge. Her bitti sözünü baş harfi, k harfiden boşlengen. İrkin Vahidov icadı. Kara kaşin, kalem kaşin, kıyık kayırma kaşin kız, kılur katlımge, kas kılıç kayırıp katıl karafin kız, kafasta kalkışın, kıynep, kanat kokmakka koymaysan, kara kuygil kıya, kalbimni kızdırsın, kıyaşin kız digen. Ustaz şairler, büyük şairler ötken elbette bizi yurtumuzda. Bana şu İrkin Vahidov'un matmusasını hemen yakış görüyordu. Matmusanı tutarı, matmusanı kalpağı, tuyge vardı matmusa. Matmusanı üylenişi diken bir çıraylı şiir var. Şuna icazet birisiyle bana şagırtım Diyarcan Fahriyip silege icrakı birisi. Merhaba, Diyarcan Fahriyip. Karsıyla bulsun. Diyarcan yakında bana estrada sirkeleşge okuşge kabul kılındı, bu student oldu, talebe oldu, tebrikler kuzuyla buladı. bilim yurtiga kiriş için şu şiirini okuyen. Matmusa'nın üylenişi, İrkin Vahidov, merhamet, bir geliydi, işlemiz. Nasıl kızdı İrkin? Merhamet Diyarcan. Safar kıldı Matmusa, oğlisdeki şaharga, ulu şaharda yoluktu. Bir hur pari paykarga. Boydoq edi Matmusa, uzoq turmay o'ylanib, qishlog'iga qaytdi u, ul sanamga uylanib. Hech gap emas baxt kelsa, aytar omad deb buni. Uch oy o'tmay, jononing yaqinlashdi oy kuni. Hamma hayron, hamma lol. Biz bir yilcha kutardik, abi Matmusaning xotini chiqib qoldi-ku, udarnik. Ne ekan deb shoshilib zardorlikning bu sirin topib keldi suhbatga Donish gazet muxbiri. Biz ham chetda emasmiz, biz ham sherik mehnatga deb tirjayib Matmusa qo'shiladi suratga. Ertasiga bu xabar tarqab ketdi har yoqqa. Sarlavha ham chiroyli, ilg'or o'rnak qishloqqa. Xat yog'lar erlardan, tashabbusni qo'llaymiz. Xotinlarni tajriba almashga yo'llaymiz. Alvon-alvon shiorlar paydo bo'lar har yoqdan. Yangilikka katta yo'l, 9 oyni 3 oyda. Hayratlardan kekkayib, yayrab yurar Matmusa. Biz undoq, biz bundoq deb sayrab yurar Matmusa. Alqissa shu ba'zida shunday bo'lib qoladi. Birov qilib mehnatni birov obro oladi. Diyarjon Fahriyev, chiroyli ta'zim qilamiz birgalikda. Sog' bo'linglar, hech qachon yuzingizdan kulgu tabassum varmasin. Ustozimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, O'rta Osiyo qiziqchilarini
Yevropa qiziqchilarini ham ichida o'zini o'rniga ega bo'lgan Obid Asomov. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Avaz Oxun, qarzingizni to'xtatmanglar. Avaz beni shogirdiga ham rahmat, umri uzoq bo'lsin. Ustoz, shoir Erkin Vohidovni ajoyib hajmli she'rini ijro etib berdilar. 1992 yili rahmatli Nuriddin Haydarov bilan biz Makkaga bordik. Makkaga bordik. Umra safariga Nuriddin akam bilan yana ikkita do'stimiz 4 kishi bo'lib bordik. O'zi Xudo yo'l berar ekan, hamma ishimiz tez-tez bitib, hujjatlar ham darro tayyor bo'ldi. Xullas Alloh nasib qilib Makka tillonini ko'rish, Allohning uyini ziyorat qilish ulug' bir ish shu bizga nasib qildi. Bordik. Ka'bani atrofida aylanyapmiz, umra amallarini bajaryapmiz. Yo'q deganda bir 3 million odam bor shu yerda. Kamida. Roza payti edi, roza paytida odam ko'p bo'ladi u yerda. Chetib bir qiziq ish bo'ldi. Men buni astoydil yurakdan aytib beryapman bu voqeani. Ka'bani atrofida aylanyapmiz. To'polon bo'lib qoldi. Odam juda ko'p. To'polon nima bo'lyapti? Qarasak bir inson boshqa insonning pulini o'g'irlayapti. Shuni ushlab olishdi. Qarang, ushlab olishdi, darrov ikkita guvoh, men guvohman, guvohman dedi. Endi arabcha gap bo'lyapti, biz taxminan tushunyapmiz nima bo'layotganini. Shu to'polonda politsiyachi ham yetib keldi. Haligini qo'lini qayirib olib chiqib ketdi. Biz umra amallarini bajardik. U yerda o'zbeklarimiz ko'p, vatandoshlarimiz Makkada, Madinada, Toyib shahrida, Jiddada yashashadi. Eski o'zbeklarimiz ham bor. Shu otaxon bor ekanlar, o'tib ketdilar hozir Sabohxon To'ram degan. Juda o'zbeklarimizni oqsoqolli ulug' inson ekanlar. Shu inson bizni kechqurun mehmonga taklif qildi. O'zi birinchi borishimiz, qarang, u paytda telefonlar yo'q hali. Bizni video kasetalarimiz borgan ekan, o'zbeklarimizni O'zbekistonda yashaydigan qarindoshlari jo'natgan. U paytda internet ham yo'q hozirga o'xshab. Shu demak bizni tanib ko'cha-ko'yda Obid, qalaysiz, yaxshimisiz, Nuriddin yaxshimisiz deb bizni ko'rib o'zbeklarimiz xursand bo'lib, xullas Sabohxon To'ram bizni mehmonga chaqirdilar. O'zlari osh damladilar. Shu Makka shahrida Ka'badan ozgina naroda haramdan uncha uzoq emas uylari bor ekan. Katta imoratda bir qavatini o'zlariga qoldirib, qolganini mehmonxona qilib qo'ygan ekanlar. Qisqasi bizga osh, dasturxon zo'r, iftorlik hammasi zo'r bo'lyapti. Lekin sezgir odamda darrov tushundilar, ha, Obidxon dedilar. Biz xo'ja avlodman deyman. Ha, Obidxon dedilar. Ha, Nuriddin, nega kayfiyatingiz yo'q? Endi charchadik, odam ko'p ekan. Yo, to'g'ri, odam ko'p bo'ladi. Ulug' paytda ziyorat qildinglar, roza paytida. Lekin baribir kayfiyatingiz yo'q. Ichingizda bir gap bor. Sezyapti-da haligi odam. Nuriddin akam rahmatli aytdiki, biz dedi Obid bilan ko'rib qoldik bir narsani. Biz aqlimizga sig'dira olmayapmiz. Allohning uyini yonida o'g'irlik sodir bo'ldi. Nohotki shirkka Allohning uyini oldida ham bandasi o'g'irlik qiladimi? Shu darajadami? Biz tushunmay qoldik. Dedilar, oqsoqol Sabohxon To'ram xotirjam tushuntirdilar. Hech hayron bo'lmanglar. Alloh shu Ka'batullohda nechta darvoza bo'lsa, kirishga, haramga kirishga hammasini tepasida Allohning kalomi yozilgan. Nima niyat bilan kirsang, shu niyatingga yetkazaman. Alloh so'zidan qaytmagan. Shu bandasi o'g'irlik qilaman deb niyat qilib kirdimi? Allohning va'dasi u niyatiga yetdi. O'g'irlik qildi. Jazosini u dunyoda oladi. Lekin mana ko'ribsizlar, shetni o'zida qo'lga tushibdi. Shuning uchun hayron qoladigan joyi yo'q. Niyatni yaxshi qilish kerak. Ko'ngil toza bo'lish kerak dedilar. Bugun sizlar hammanglar shu yerga yaxshi niyat bilan keldinglar. Bir yayrab g'uborimizni chiqaraylik. Birozgina dam olaylik. Hayot tashvishlaridan, to'polonlardan narroq bo'lib 1-2 soat yayraylik deb keldinglar. Xudoga shukr niyatimizga yetdik. Bizni niyatimiz sizlarni yaxshilab kuldirishdi. Nazarimda rossa yayrab kuldinglar. Men qoyil qoldim. 3 soat kulyapsizlar, to'xtamasdan. Kuch kerak, bu hamma ham 3 soat kula olmaydi. Shunchalik kulgiga chanqoqligingizlarga xursand bo'lyapmiz. Demak, biz qiziqchilarni kasbimiz ham dunyoda kerak ekan. Kulish shart ko'rsatuvi hamisha sizlarni xizmatingizlarda. Bugun sizlarga atab tayyorlagan ozmi, ko'pmi chiqishlarimizdan xursand bo'ldinglar shekillik.
Sizlar qanchalik xursand bo'ldinglar, aniq ayta olmayman. Lekin biz san'atkorlar, sizlarning hammanglardan, sizlardan hurmatli teletomoshabinlar, astoydil minnatdormiz. Ustozlarimizning ustozi Yusufjon qiziq aytganlaridek, kuling do'stlar. Umringiz uzoq bo'ladi. Go'zal yurtimizga ko'z tegmasin. Hamisha O'zbekistonimizni osmoni musaffo bo'lib, yuzimizdan kulgu, tabassum arimasin. Unutmanglar, kulish shart.